Sen kimdendir mabada qarz so'ramaganmisan? Yo'q. Lekin qarz berib turganman. Kimga? O'rtog'im Ma'rufga 5000 so'm berib turdim. Qachon? Bir haftadan oshdi. Hammayla. Do'stingga qarzni eslatib qo'y, xo'p? Xo'p. Va aslo pul uchun janjallashib ketma. Kelishdikmi? Xo'p. Yo, men halim tushunmadim. Hozir qo'ng'iroq qilib dabdalasini chiqaraman. Nega men bexabar sizdan qarz so'raydi? Komila. Hozir men senga nima dedim? Qarz munosabati qurildimi? Uni janjalsiz hal etish kerak. Oydilik kiritamiz. Xo'p, ishga borib kelaylik. Xo'pmi? Qaytgancha, aziz, pulni nima uchun yig'yotganding? Malibu uchunmi? Yo'q, Malibu yetmaydi. İşte geliyor, işte ki aydarma. Kanca yığılganı hala bilmeyim ben. Öyle bir vücut giyen kuruşum gerek o. Uzun nakli oğlum, beşteşe. Barakalla. Yana bitti bankirçe. Bitti sıkamı dozu. Ona canısı. Şunma. Hazırlaştım. Böyle kalın, geç kalamız. Mayla. Allah'ım. Sanobar ku? Sanobar? Alo? Ha, dukonajon? Tinchlikmi? Nega yig'layapsan? Men ishga borib kelay, qaytgandan keyin xabar beraman. Uyga kelaverasan. Xo'p. Tinchlikmi-kan? Yig'layapti. Gaplashib olaylik deyapti. Ha, ish qilib tinchlik bo'lsin. Mayli, men ketdim. Yaxshi o'tiringlar. Bo'pti, o'g'lim. Rahmat, dadasi. Mana endi mazza qilib ishlatamiz. Va mazza qilib kredit to'laymiz. Qaytgancha kredit tarixi toza bo'lishi uchun vaqtida to'lash kerak. Bilasiz-a? Esingizdan chiqmasin. Hali kelajakda yana kredit olishimiz mumkin. Ehtiyot bo'ling, xo'p? Bilaman. Dada, oyi, menga kompyuter olib berdinglar. Rosa kerak bo'lyapti. Xo'p, qizim. Kompyuter kerakmi? Olib beraman. Kompyuterda ishlashni bilasan? Ha. Ey dadasi. Qaysi pulga? Xarajatlarimiz bu oyda shundoq ham ko'payib ketdi. Asal qizim. Albatta beramiz. Lekin bu oyda emas. Ko'rding-ku, uyga va nihoyat maishiy texnikalarni oldik. Biz tinmay ishlaganimiz bilan pulimiz tugab qolishi mumkin. Kreditlarimizni biroz to'lab olsak, keyin senga kompyuter olib beramiz. Xo'pmi qizim? Unda siz kredit to'lang, dadam kompyuter olib bersinlar. Qizim, dadang bilan bizni byudjetimiz bitta. Bugun o'qishinga borib kelgin. Kechqurun byudjetimiz haqida bafurja gaplashamiz. Xo'pmi? Bor. Idishing yuv bo'lgan bo'lsang bor. Rahmat, chaqqon qizim. Voy ayyori. Aldagani bola yaxshi degin. Aldamadim dadasi. Bu haqiqat-ku. Qarang. Mana bu qo'shning bankir bo'lganiga darrov miyalaringiz ishlab qoptida.